San bachalar Buxoriy bo'l. Man amanga ketyapman, lekin bordiyu o'yini chappachilik qilsang bo'l, mandan yaxshilik ko'rma. Ketdim. Molla och qolmasin, bo'lmasa yomon qilaman. Sabattani. Onalarning emi yorsini bu uyga bir odam bir nima bir erkin qoladigan paytam bor ekan-ku. Ha. Jo'rajonim, tayyorlan. Bugun mazza qilib qishloqni aylanamiz. Ye, dodang senga ishlagindilar, jinnimisan? Sani bobong aytdimi? Yo sanga aytdimi? Yo'q. Mani bobom manga aytdimi? Tamom, men o'zim разбираться qilib olib bilaman. Ye. Bo'pti, bo'lmasam ketdi. Moshin bilan aylanib qishloqqa kayf qilib bo'lmaydi. Nimani kayfi bor ekan? Kabrioletda ketishdi, orzu ham qilma. Bizani qishloqqa kabriolet yo'q. Bu mashinani tilini bu dunyoga faqat ikki kishi tushunadi. Kim? Birinchisi bobom, ikkinchisi man. Ha. Hozir. Xalta. Qil. Magazin kirib mayda chuyda qilamiz. Puling bormi o'zi? Ye. Soqqadamanda. Muammo bo'lmagan. Yur. Ash hammasini hisoblang, nechi pul bo'ldi? Sizlardan 140 ming so'm. Tamom, mana. Shundan yechib overing. Puling bo'lsa-yu ishlata olmasang, alam qilarkan-de. Qishloq joyiga kartadagi pul otangni nosidagi gap. Nega? Bor, lekin ishlatolmaysan. Bor. Moykani qatta qilamiz? Hozir ozgina qoldi, ozgina. Ma, latta, men shuni yuvasan. Sen nima qilasan? Men suv sepaman. Kimning puli bu? Kimni puli bo'laydi? Moshin bobomniki, pul ham bobomniki-da. Boyga olgan narsalarimiz qancha bo'ladi? 140 ming so'm. Manami pul sizga, sdachingiz kerak emas. Ye, onasini emsin. Bari Toshkentlikda birovni puli bilan katta gapirishini qaranglar buni. Magazinchi qiz Jamila, qarang. Normalniy. Normalni parmalni qilma, kelin bo'ladi u. A yo'q. Ha, maktab paytidan beri sepib kelaman, yo'q deyapti. Amalliman lekin. Bo'pti, bo'lmasa. Yaqingana shu nayrashani sunnat uyi qilaman. Nasib bo'lsa bir xizmat qilib beradi, pulni yig'ib qo'yayman. Qolganini chiviga olib qolaverasiz. O'zingizdan bo'lsa kattalarda, ha? Ana. Beraylar. Sal hayajonlanib. Ber. Bu gul sanga. Ye, qot gulingni. Mana bugundan boshlab sevganim bor. Sen kim u? Hali tanimayman, gaplashganimiz yo'q, lekin u Toshkentdan. Rahmat. Qulog'ing gapim bu. Qanday Toshkentdan? Kim u? Ana shu iflos bo'lsa kerak. Yurtamiz. Agar shunday bo'layotgan bo'lsa, boyga o'ynaymiz. Jamila yutganniki. Go. Soat 6 da kutaman. Davay. Qanaqa Jamila? Men senga aytdim, kelin bala dedim-ku, jo'rajonim. Potni berish yo'q bizada. Yutolsam senga beraman. Jo'rajon, Jamilani qo'ldan boy bermaylik, gazda dapolik bos, bobomni gaplarini o'ylama. Сомневаться qilma menga. Men Oybekda surish yurgan bolaman. Omad. Rama, bunayroq tur. Menga qara, biza bu poygaga yutishimiz kerak, to'g'rimi? Shuning uchun mayroq tur. Davay ketdik. Hayda bilmayotganingiz poyga nima qilasiz o'ynab? O'zim man ahmoq hayotimni jo'ramga ishonib bilay. Mashina недостаточно хорошо ездит, брат. Не надо, брат. Но, у меня Подожди, есть брат. для тебя Не-не-не. еще сюрприз. Не-не-не, брат. Не. Я свой козырь не открыл. Хорошо? Увидишь? Ладно, давай, я готов. Вот это мужик. Hey, True, bet that up for the track. You know, take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. Mama, mama, mama. Qoch, qoch hammang. Tur yoqma. Tur yoqma, tegilma mashinga. Tegilma, bosishamiz. Jonim yutadilarmi nimada? Havo, havo, ya havo, yorim biyo.